अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ay iman keltirganlar, sizlardan ilgari o'tgan kishilarga ro'zalar farz qilingani singari sizlarga ham farz qilindi, toki taqvodor bo'lingiz. Alhamdulillah, biz o'z hayotimizda yana bir Ramazon oyiga muyassar bo'ldik. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi va sallam bir marta agar odamlar Ramazon oyining fazilatlarini bilganlarida edi, ular yil bo'yi Ramazon oyining davom etishini orzu qilar edilar deb marhamat qildilar. Shunda bir kishi, "Ya Rasululloh, Ramazonning fazilatlari qanaqa?" deb so'radi. U zot sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar: "Albatta, jannat Ramazon uchun yilning boshidan oxirigacha bezatiladi." Yana bir rivoyatga ko'ra, Hazrat Abu Hurayra radhiyallohu anhu payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan shunday naql qiladilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam, kim Ramazon ro'zasini iymon hamda o'z-o'zini baholash bilan tutsa, oldingi qilgan gunohlari kechiriladi dedilar. Va agar sizlar Ramazon fazilatlarini bilganlaringizda sizlar yil bo'yi Ramazon bo'lishini havas qilar edingiz. Demak, Ramazon oyining fazilati faqat oy kunlari bilan bog'liq emas. Nafaqat bir mahaldagi ovqatni yemaslik sabablidir. Nafaqat ana shu narsalar uchun jannat yil bo'yi bezatiladi. Shuning uchun payg'ambar sallallohu alayhi va alihi va sallam ikkinchi hadisda oydinlashtirib berdilarki, iymon holatida ro'za tutib, o'z nafsini sinagan holda Ramazon oyidan o'tish bilan inson bu maqomga erishadi. Ahvol shunday bo'lgandagina o'tgan gunohlari ham kechiriladi. İnson
iymonda rivojlanadi, o'z nafsini tekshirib chiqadi, o'z kamchiliklarini tuzatadi, o'z amallarini ko'rib chiqadi. Alloh taolo hamda bandalarining haq huquqlarini ado qilishga diqqat qaratadi. O'z amallarini Alloh taolaning roziligiga muvofiqlashtirishga harakat qiladi. Shundagina gunohlari kechiriladi. Xuddi ana shu maqsadni Ramazon ro'zalari orqali hosil qilishni Alloh taolo Qur'oni Karimda bayon qilgan. Men tilovat qilgan oyatda Alloh taolo shunday deydi: Sizlarga ro'za farz qilingan. Har yili Ramazon oyi sizlar uchun belgilab qo'yilgan, toki sizlar taqvodor bo'lingiz. Taqvo shuki, har bir ish Alloh taolaning roziligi uchun bo'lsin. Shundagina sizlar ro'zalardan fayz baraka olib, shaytoniy hujumlardan saqlana olasizlar. Xolis bo'lib turib, Alloh taolaning taqvosini ixtiyor qilib, ro'zalar tutganingizda Alloh taolaning panohiga kelasizlar. Inson Alloh taolaning panohiga kirgandagina shayton hujumlaridan saqlanadi. Aks holda shaytonning ochiqdan ochiq inson Alloh taolo panohidan uzoqlashganda men darhol uni ushlab olaman degan chaqirig'i bor. Demak, iymonda rivojlanish va o'z nafsini so'roqqa tutish insonni Alloh taolaning panohiga sazovor qiladi. Bu narsa inson taqvo yo'llaridan yurgandagina yuz beradi. Iymon va taqvoning ahvoli qanday me'yorda bo'lishi kerak? Bularga qanday erishsak bo'ladi? Bu haqda bizga bu ish uchun tayinlangan kishi Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning haqqoniy quli va zamon imomi orqali ma'lum bo'la oladi. Alloh taolo u zot alayhissalomni bu ish uchun yuborgan. U zot alayhissalom iymonni yerga qaytadan olib kelib, taqvoni paydo qilish hamda qoyim qilish uslublarini o'rgatishi lozim edi. Qisqasi, Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalamning kitoblari, u zot alayhissalatu vassalamning davralaridagi gaplari va u kishining so'zlari bizga har tomonlama rahnumolik qiladi. Hadisda rivoyat qilinganidek, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunday deydilar: Kim Ramazon ro'zalarini iymon va o'z-o'zini baholash bilan tutsa, uning gunohlari kechiriladi. Bu arzimagan narsa emas. Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam bizga iymon holati Alloh taolani tanimaguncha paydo bo'la olmaydi deb bildirdilar. U zot alayhissalom shunday deydilar: Biz o'taydigan eng qiyin yo'l Alloh taolani tanib olishdir. Agar Alloh taolani tanib olishimiz nuqsonli, shak shubhali va xira bo'lsa, unda bizning iymonimiz hech ham ravshan va yorqin bo'la olmaydi. Alloh taolani tanib olish qandoq bo'lsin? Bu Alloh taolaning rahimiyat sifatining jilvasi orqali bo'ladi. Ya'ni Alloh taolani tanib olish
rahimiyat sifatining zohir bo'lishidan yuzaga keladi. Alloh taolo bilan shunday aloqa o'rnatish kerakki, Alloh taolaning rahimiyat, marhamat va qudrat kabi sifatlari bizning tajribamizdan o'tsin. Bu narsalar Alloh taolaga o'zgacha ibodat hamda o'zgacha aloqa o'rnatish natijasida tajribadan o'tadi. U zot alayhissalom shunday deydilar: Alloh taolaning rahimiyat, marhamat va qudrat kabi sifatlari tajribaga kelganda ular nafsoniy his tuyg'ulardan qutqaradi. Nafsoniy tuyg'ular iymon hamda ishonch zaifligi sababli paydo bo'ladi. Agar iymon zaif bo'lmasa va Alloh taolaga komil ishonch bo'lsa, unda nafsoniy his tuyg'ular paydo bo'lmaydi. U zot alayhissalatu vassalam davom etib shunday deydilar: kishi bu dunyoning asudaligi va uning mol-mulklarini qanchalik yoqtirsa, keyingi hayot ne'matlarini shunchalik yoqtirmaydi. Inson o'z og'zidan men keyingi hayot ne'matlarini yoqtiraman deydi. Zero agar keyingi hayot ne'matlarini shu qadar yoqtirsa, unda ularga erishish uchun ham bu dunyodagi narsalarga erishish uchun harakat qilganidek harakat qilishi kerak edi. Aksincha undan ham ziyodaroq harakat qilishi kerak edi. Demak, natija shu chiqdiki, Alloh taolaning qudrati, rahimiyati va va'dalariga haqiqiy iymon yo'q. Buni ko'rib chiqish lozim. Demak, bu izohdan keyin iymonning arzimas narsa bo'lmaganligini yaxshiroq tushunib olsak bo'ladi. Bu o'ta katta narsadir. Bu bizga berilgan bir ulug' maqsaddir. Faqat 30 kunlik ro'za uchun yoki Ramazon oyining kelishiga tayyorgarliklar bo'lmaydi. Bu narsaning hech ahamiyati yo'q. Bu narsa bizning barcha harakatlarimiz va bu oyda tarbiyalanishimiz butun yilning amallariga asos bo'lgandagina ahamiyatli bo'ladi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi va sallam ikki jumlada butun hayotimiz dasturul amalini bayon etib qo'ydilar. Faqat og'zimizdan biz iymon holatida ro'zalar tutmoqdamiz. Shuning uchun bizning barcha gunohlarimiz kechiriladi. Zero Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi va sallam shunday deb marhamat qilganlar deb aytishning o'zi yetarli emas. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi va sallam o'zini sinab ro'za tutsin deb aytganlarining ma'nosi shuki, o'z iymonimizni Alloh taolo bilan aloqani oshirish hamda uning buyruqlariga amal qilish me'yori bilan solishtirishimiz kerak. Biz bu narsalarga amal qilmoqdamizmi yoki yo'qmi? Buni kuzatishimiz lozim. Iymonning ahvoli hamda uni tuzatishning yo'l yo'rig'ini bayon qilib, Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam bir joyda shunday deydilar: dar haqiqat Alloh taolaga bo'lgan iymon ikki turli bo'ladi. Biri faqat til bilan cheklangan iymondir. Uning ta'siri ish va xatti harakatlarida ko'rinmaydi. Ya'ni bu turdagi iymon faqat tildan izhor etilib, amallarda hech oshkor bo'lmaydi. Ikkinchi turdagi Alloh taolaga bo'lgan iymon bilan amaldagi guvohliklar bo'ladi. Demak, bu
ikkinchi turdagi iymon paydo bo'lmaguncha kishi Alloh taolaga ishonadi deb ayta olmayman. Biror kishi Alloh taolaga ishonib keyin gunoh ham qilishi, bu narsa mening aqlimga sig'maydi. Dunyoning ko'pchiligi birinchi turdagi iymon keltiruvchilardir. Men bilaman, bu kishilar biz Alloh taolaga iymon keltiramiz deb iqror bo'lishadi. Ammo men kuzatamanki, bunga iqror bo'lish bilan birgalikda dunyo iflosliklariga mubtalo bo'lib, gunohga ham botib ketganlar. Unda nima sababdan Alloh taolani hozir va nozir bila turib, Alloh taolaga iymon keltirishning haqiqiy xosiyati paydo bo'lmaydi? Qaranglar, inson biron bir oddiy pastkash kishining narsalarini ham agar u ko'rib turgan bo'lsa olmaydi. Agar ahvol shunday bo'lsa, unda nima sababdan men Alloh taolaga iymon keltiraman deb iqror bo'lib, unga qarshilik qilishga hamda uning ahkomlariga bo'ysunmaslikka jasorat hamda jur'at qiladi? Men bu narsani tan olaman. Dunyoning ko'pchiligi o'z tilidan biz Xudoga ishonamiz deb iqror bo'lishadi. Birov Parmeshwar deydi, birov God deydi, yana birov boshqa nom bilan chaqiradi. Biroq amaliy jihatdan ularning iymoni va iqror bo'lishini sinab ko'rsak, unda amaldagi guvohligi yo'q, bir quruq da'vo ekanligiga guvoh bo'lamiz. U zot alayhissalatu vassalam davom etib shunday deydilar: insonning tabiatida shu narsa borki, u qaysi narsaga ishonsa, uning ziyonidan saqlanmoqchi va foydasini olmoqchi bo'ladi. Qaranglar, margimush bir zahardir. Inson u zaharning bir ozginasini bo'lsa ham halokat uchun yetarli bilganida uni yeyishga jasorat qilmaydi. Zero uni yeb halok bo'lishini biladi. Unda nima sababdan u Alloh taolani tan olib, unga iymon keltirishning natijalarini paydo qilmaydi? Agar margimushchalik Alloh taolaga iymon bo'lsa ham, unda uning his tuyg'ulari hamda jo'shqinliklariga o'lim keladi. Ammo aslo shunday emas. Biz buni aytishga majburmizki, u faqat quruq so'zlardir. Iymon ishonch bo'yog'iga bo'yalmagan. U o'z nafsini aldaydi. Ya'ni iymondan keyin komil ishonch bo'lishi kerak. Iymon komil ishonchga bo'yalishi kerak. Agar shu darajadagi ishonch bo'lmasa, unda u o'z nafsini aldaydi. Men Alloh taolaga ishonaman deb kishi aldanadi. U zot alayhissalatu vassalam davom etib shunday deydilar: insonning eng birinchi farzi shuki, u Allohga keltirgan iymonni tuzatsin. Ya'ni uning hech bir amali Alloh taolaning shon shavqati hamda ahkomlariga xilof bo'lmasin. Demak, bir mo'min kishi Ramazon oyida o'zini sinab chiqishi kerak. Ramazon oyida bir o'zgacha atrof muhit yaratilgan bo'ladi. Ibodat hamda ezgu ishlarga bir-biriga qaragan holda e'tibor qaratiladi. Shunday atrof muhitda ibodat va ezgu ishlarga e'tibor qaratib, amallarimizni kuzatib, Alloh taolo huzurida egilib, o'tgan gunohlar uchun kechirim so'rash kerak. So'ngra bu Ramazonni keyingi hayotning doimiy qismiga aylantirishi kerak. Uning ibodatlari, unda yuz bergan o'zgarishlar, unda kechirilgan gunohlar yoki ochilgan jannat eshiklarining doimiy ochilib turishiga harakat qilish lozim. Ramazonning fayz barakalaridan bahramand bo'lish uchun
nihoyatda xoksorlik bilan Alloh taolo huzurida egilib bu fayz barakani topib turishimiz uchun harakat qilishimiz kerak. Alloh taolo taqvo hosil bo'lsin deb qo'ygan ro'zalarning maqsad me'yorlarini hosil qilishga ham harakat qilishimiz kerak. Taqvoda rivojlanishimiz uchun Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam turli yo'llar bilan tushuntirib berganlar. Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalamga iqtibosim bu haqda ba'zi narsalarni taqdim etaman. Insonning iymon holati ham taqvoda rivojlangandagina rivojlanadi. Oldin zikr qilinganidek Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamning aytishlari bo'yicha iymon holatida va o'z-o'zini sinab Ramazon ro'zalarini tutishning ma'nosi shuki, taqvoda rivojlanib, o'z holatlaringizni Alloh taolaning roziligiga bo'ysundirib, bu kunlarni o'tkazinglar. Agar bu kunlardan muvaffaqiyatli o'tsangiz, unda taqvo hayotning doimiy qismiga aylanadi. Ya'ni inson o'z amaliy holatlarini faqat Ramazondagina isloh qilmay, balki bu fayz baraka keyinchalik ham davom etib turadi. Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam e'tiborimizni bunga qaratib shunday deydilar: Qur'on va islom ta'limotining maqsad muddaosi taqvo paydo qilishdan iborat edi. Ana shu narsa bugun bizga ko'rinmaydi. Odamlar ro'za tutishadi, namozlar o'qishadi, ammo taqvodan xoli bo'lganligi sababli bu namozlar hamda ro'zalar ularni gunohkor qilayotgan bo'ladi. Biz shu kunlarda kuzatganimizdek, islom nomi bilan terrorchilik bo'lmoqda, ma'sum begunohlar qatl etilmoqda. Bunga sabab taqvoning yo'qligidir. Har kuni musulmonlar tomonidan biron bir voqea yuz berib turadi. 2 kun oldin Afg'onistonda ham nihoyatda zolimona tarzda 100 ga yaqin kishilar qatl etildi. Nima shunday kishilarga Ramazon qandaydir foyda yetkazadimi? Yoki bular Ramazon oyining fazilatlarini va uning fayz barakalarini qo'lga kirituvchi bo'ladilarmi? Aslo yo'q. Zero bu kishilar Alloh taolaning buyruqlariga bo'ysunmay, uning ahkomlaridan uzoqlashib ketgan kishilardir. Shu sababdan taqvodan ham yiroqroqdirlar. Aynan Qur'on ta'limotiga muvofiq Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam taqvosiz namozlar befoyda bo'lib do'zax kalitidir deb marhamat qilganlar. Ya'ni shunday namozlar do'zax kaliti bo'lib unga yetaklaydigan namozlardir. Demak, taqvosi yo'q kishilarga Ramazon oyi qanday qilib foyda yetkaza oladi? Alloh taolo va uning payg'ambari nomi bilan zulm qilguvchilar Ramazonning fayz barakalaridan hech ham bahramand bo'la olmaydilar. Aksincha ular Alloh taolo tomonidan ushlanadilar. Demak, zulm hamda qirg'in barot yuz berayotgan ushbu vaziyatda biz Ahmadiylar oldingisidan ko'proq istig'for qilib Alloh taolaga hamd va sano aytishimiz kerak. Zero u zot bizni zolim kishilardan ajratib Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalamni tan olishga kuch-quvvat ato etdi. O'z amallarimizni kuzatib turishimiz kerak. Iymonlarimizni mustahkamlashga urinishimiz kerak. Masih Maud alayhissalatu vassalam bizga Alloh taolo bilan uchrashtiradigan yo'llarni ko'rsatganligi uchun Alloh taolaga shukronalar keltirishimiz kerak. U zot alayhissalatu vassalam shunday deydilar:
iymonning ildizi taqvo hamda tahoratdir. Bundan iymon boshlanadi va bundan iymon sug'oriladi hamda nafsoniy his-tuyg'ular bosiladi. Demak, u zot alayhissalatu vassalamning so'zlaridan bu narsa yanada oydinlashdiki, iymon taqvosiz paydo bo'la olmaydi. Taqvo nafaqat iymonning ildizi, balki iymonni muhofaza qilish hamda parvarish qilish ham taqvosiz bo'la olmaydi. Taqvo bo'lgandagina ezgu amallar ado etiladi. Amallar ezgu bo'lib, Alloh taolaning rizosiga muvofiq bo'lsa, iymon rivojlanadi. Bundan shu narsa ham oydinlashadiki, Ramazon fazilatlarining samaralari taqvoda rivojlanmasdan hosil bo'la olmaydi. Taqvo oshganda iymon ko'payadi, o'zini sinashga e'tibor qaratiladi. Inson o'zini sinashga e'tibor qaratganda nafsoniy his-tuyg'ular ham bosiladi. Oldin zikr qilinganidek, nafsoniy his-tuyg'ularning bosilishi Alloh taolaning ahkomlariga amal qilayotib unga yaqinlashtiradi. Taqvoning haqiqatini yanada izohlab Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam shunday deydilar: inson yuviladigan va poklanadigan hamda payg'ambarlar ko'zlab kelgan haqiqiy taqvo bu dunyodan yo'qolib ketgan. Qad aflaha man zakkaha degan oyatga biron bir kishi to'g'ri kelishi mumkin. Pokizalik va tahorat go'zal narsadir. Inson pokiza va toza bo'lganda farishtalar unga qo'l berib salomlashadi. Odamlar bu narsaga unchalik ahamiyat bermaydi. Aks holda ularning lazzat halovatiga sababchi har bir narsa ularga halol vositalar orqali topilar edi. Agar odamlar taqvoning qadr qiymatini bilib olsalar, unda dunyoviy lazzatlar ham sizlarga harom vositalar orqali topilmay, halol vositalar orqali topiladi. U zot alayhissalatu vassalam davom etib shunday deydilar: o'g'ri mol davlat uchun o'g'irlaydi, ammo u sabr qilganida edi, Alloh taolo uni boshqa yo'llar orqali boy va davlat qilar edi. Shuningdek, zinokor zino qiladi. Agar u sabr qilsa edi, Alloh taolo uning xohishini boshqa vositalar orqali qondirar edi. Bu yo'llar orqali uning roziligi ham hosil bo'lar edi. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: hadisda rivoyat qilinishicha, har bir o'g'ri mo'min bo'lmagan holda o'g'rilik qiladi va har bir zinokor mo'min bo'lmagan holda zino qiladi. Ya'ni iymon holati barham topganda shunday amallar yuz beradi. Masalan, agar echki oldida arsalon turgan bo'lsa, u o'tlay olmaydi. Demak, odamlarda echkichalik iymon ham yo'q. Xuddi shu narsani yana bir joyda u zot alayhissalatu vassalam zikr etganlar. Bu narsalarni u zot alayhissalatu vassalam bir davrada bayon etganlar va gazetada keyinchalik chop etilgan. U zot alayhissalom shunday deydilar: hadisda shunday rivoyat bo'lgan: o'g'ri mo'min bo'lganda o'g'rilik qilmaydi. Haqiqat shuki, echki oldida arsalon turgan bo'lsa, biror boshqaning ekinzoriga kirish u yoqda tursin, u halolni yeyishni ham unutib yuboradi. Xuddi shunday, agar kishi Alloh taoladan qo'rqsa, gunoh qilishi mumkin emas. Haqiqiy ildiz va maqsad muddao taqvodir. Kimga bu nasib etsa, u har bir narsaga erishadi. Bu siz inson kichkina va katta gunohlardan saqlanishi mumkin emas. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: insoniy hukumatlarning ahkomlari gunohlardan saqlay olmaydi. Davlat arboblari inson bilan birga bo'lmaydi toki u qo'rqsin.
inson o'zini yolg'iz his etib gunoh qiladi. Aks holda u hech gunoh qilmas edi. Inson o'zini yolg'iz his qilganda dahriy bo'lib ketadi. Ya'ni men yolg'izman, Alloh taolo meni ko'rmayapti deb tushunadi. Buning ma'nosi shuki, o'sha payt u dahriy bo'lib ketadi. Inson Alloh taolo men bilan birgadir, u meni ko'rmoqda deb o'ylamaydi. Agar bu narsalarni tushunganda edi, u gunoh qilmas edi. U zot alayhissalatu vassalam yana davom etib shunday deydilar: har bir narsa taqvodandir. Har bir narsa taqvoga asoslanadi. Qur'on aslida shunday boshlangan: iyyaka na'budu va iyyaka nasta'indan murod ham taqvodir. Inson biror amal qilsa, ammo qo'rqib uni o'ziga mansub etishga jur'at qilmay, uni Alloh taolo tomonidan yordam deb o'ylaydi va kelgusi uchun undan yordam so'raydi. Iyyaka na'budu deb aytadi, ya'ni sengagina ibodat qilamiz deb aytadi. Inson o'zi ibodat qilayotgan bo'ladi, uni o'ziga mansub qilmaydi. Ya'ni inson o'zi amal qilishidan qat'iy nazar uni o'ziga mansub qilmay, iyyaka nasta'in deb aytib qo'yadi. Ya'ni bu ibodat ham sening yordaming bilan bo'lmoqda. Sen kuch-quvvat berganingda bu ibodat nasib etmoqda. Aks holda bu ibodat nasib etmasdi. Keyin kelgusi uchun ham Alloh taolo kuch-quvvat ato etsin, ibodat qilishga kuch-quvvat toplab tursin deb yordam so'raydi. Demak, taqvoning me'yori ana shunday. U zot alayhissalom yana shunday deydilar: ikkinchi sura Hudallil muttaqindan boshlanadi. Namoz, roza, zakot va hokazolar inson taqvodor bo'lgandagina qabul qilinadi. Ya'ni taqvo bo'lsa, unda bu narsalar qabul qilinadi. Aks holda qabul qilinmaydi. U zot alayhissalom shunday deydilar: u paytda Alloh taolo gunohning barcha sabablarini bartaraf etadi. Ya'ni agar taqvo komil bo'lsa, unda Alloh taolo insonni gunohga rag'batlantiradigan va gunoh tomoniga chorlaydigan barcha narsalarni bartaraf etib qo'yadi. U zot alayhissalatu vassalam shunday deydilar: agar unga ayol kerak bo'lsa, unga ayol beradi. Dori kerak bo'lsa, dori beradi. U qaysi narsaga hojatmand bo'lsa, o'sha narsani ato etadi. U o'zi bilmagan joydan unga rizq ato etadi. Qur'oni Karimning innallazina qalu robbunallohu summa istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu va la tahzanu degan oyati bor. Bundan murod ham taqvodorlardir. Ya'ni bizning Parvardigorimiz Alloh taoladir deb aytgan kishilar so'ngra sobit qadamlik bilan Alloh taolo Parvardigorimizdir, u bizning barcha ehtiyojlarimizni qondirguvchidir, u boquvchidir degan aqidaga mustahkam qoyim bo'lgan kishilarga farishtalar: qo'rqmanglar, o'tgan ishlaringiz bo'yicha ham xavfsiramanglar, zero sizlar taqvodor bo'ldingizlar deb aytayotib nozil bo'lishadi. U zot alayhissalatu vassalam shunday deydilar: bundan murod ham taqvodorlardir. Summastaqomu, ya'ni ular zilzilalarga uchragan, ularga sinovlar kelgan, qattiq bo'ronlar esgan, biroq ular qilgan ahdan voz kechmadilar. Ular Alloh taolo bilan sobit qadamlik ko'rsatish ahdini qilganlar. Faqat yilma-yil Ramazon kelganda bunga amal qilib taqvo ixtiyor qilinsin va bir oyda jannat eshiklari ochilsin. Aslo bunday emas. Buning uchun davomiylik shart. U zot alayhissalatu vassalam shunday deydilar. So'ngra Alloh taolo deydi: ular sidq va vafo ko'rsatganlarida ularga tatanazzalu alayhimul malaika degan mukofot ato etiladi. Ya'ni ularga farishtalar nozil bo'lib, xavf va g'am chekmanglar deydilar. Alloh taolo
himoyachingizdir. Va abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun deb bashorat qildi. Ya'ni sizlar o'sha jannatdan xursand bo'linglar. Bu yerda jannatdan murod keyingi dunyo jannati emas, balki bu dunyodagi jannatdir. Alloh taolo taqvo yo'llaridan yuradigan kishilarga Qur'oni Karim valiman xafa maqama robbihi jannatan deb aytganidek, bu dunyodagi jannatidan xabar bermoqda. Shundan keyin Alloh taolo nahnu awliyaukum fil hayati dunya va fil oxirah deb marhamat qiladi. Ya'ni biz dunyo va oxiratda sizlarga do'st va homiymiz. Demak, Alloh taolo davomiylik bilan ezgu ishlarga qoyim bo'ladigan kishilarning gunohlarini kechiradi. Faqat bu bilan cheklanmay, ularga dunyo ne'matlarini ham ato etadi. Oxiratda ham ularga do'st va homiy bo'ladi. Bizdan Ramazon oyida o'z holatlarini o'zgartirib, davomiylik bilan Alloh taolaning ahkomlariga muvofiq o'z hayotlarini kechirguvchilar va bunga yarasha o'z hayotlarini kechirishga harakat qilguvchilar naqadar baxtlidirlar. Taqvo hamda sobit qadamlilikni ixtiyor qilish to'g'risida Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalom shunday deb marhamat qiladilar. Dastlab haqiqiy musulmon sabr qilishga to'g'ri keladi. Sahobalar ham shunday davrlarga duch kelganlar. Ular yaproqlarni yeb kun kechirar edilar. Ba'zida nonning bir ushog'i ham topilmas edi. Biron bir inson hech kim bilan Alloh taolo xayrixohlik qilmaguncha xayrixohlik qila olmaydi. Inson taqvodor bo'lganda Alloh taolo uning uchun eshikni ochib qo'yadi. Va man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja va yarzuqhu min haysu la yahtasib. Alloh taolaga haqiqiy iymon keltiringlar. Bu oyat ikki qismdan iborat bo'lib, tarjimasi quyidagicha: kimda kim taqvo qilsa, Alloh taolo u uchun biron bir yo'lni chiqarib qo'yadi. Va yarzuquhu min haysu la yahtasib. U unga o'z xayoliga ham keltirmagan joydan rizq beradi. Alloh taolaga haqiqiy iymon keltiringlar. Shundan barcha narsalarga erishasizlar. Sobit qadamlik kerak. Payg'ambarlarga qanchalik darajalar ato etilgan bo'lsa, sobit qadamlik sababli ato etilgan. Quruq namoz va ro'zalardan nima ham yuz berishi mumkin. Faqat Ramazonda namozlar o'qib, ro'zalar tutib olinsa, unda hech narsa bo'lmaydi. Sobit qadamlik bo'lgandagina barcha narsalar ato etiladi. Demak, Alloh taolo bizni taqvodor qilishni xohlaydi, toki uning son sanoqsiz fazl marhamatlarining eshiklari bizga ochilsin. U Ramazon oyida o'zgacha o'z fazl marhamatining eshiklarini taqvoni ixtiyor qilguvchilarga ochadi. Taqvodor bo'lish uchun faqat yomonliklarni tark etibgina qolmay, balki ezgu ishlarni ham qilish kerak. Buning tafsilotini bayon qilib, Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalom bir joyda shunday deydilar: taqvodor bo'lish uchun yirik narsalar, masalan zino, o'g'rilik, haq-huquqlarni toptash, riyokorlik, takabburlik, haqorat va baxillikni tark etishda mustahkam bo'lsin va yomon axloqlardan saqlanib, ular muqobilasida fazilatli axloqlarda rivojlanish shart. Ya'ni barcha yaramas illatlardan saqlanib, yaxshi axloqlar bo'yicha rivojlanish kerak. Bu narsa shart. U zot alayhissalatu vassalom davom etib shunday deydilar: odamlar bilan ochiq yuzli, xushxulqlilik hamda hamdardlik bilan munosabatda bo'lsin. Alloh taolo bilan haqiqiy vafo hamda sodiqlikni ko'rsatsin. Xizmat uchun maqomi mahmudni izlasin, ya'ni maqtovga loyiq xizmat hamda ezgu ishlar qilsin. Taqvoning me'yorlari shundagina topiladi. Samimiy bo'lib, boshqalarga yaxshiliklar qilinsin. Alloh taolaning haq-huquqlari ham, bandalarning haq-huquqlari ham maqtovga loyiq darajada bo'lsin. U zot alayhissalatu vassalom shunday deydilar: bu narsalardan inson taqvodor deb ataladi. Kimlarda u narsalarning barchasi jamlansa, o'sha kishilar
haqiqiy taqvodor kishilar bo'ladilar. Ya'ni bu fazilatlarning barchasi birovda jamlanmaguncha, agar ularning ayrimlarigina unda bo'lsa, uni taqvodor deb aytmaymiz. Shunday kishilar uchun la xavfun alayhim va la hum yahzanun deb marhamat qilingan. Ularga bundan keyin o'zi nima kerak? Alloh taolo va huva yatawalla solihin deb marhamat qilgan edik. Shunday kishilarga himoyachi bo'ladi. Hadisda shunday rivoyat qilinadi. Alloh taolo ular ushlaydigan qo'llar bo'lib qoladi. Ular ko'radigan ko'zlar bo'lib qoladi. Ular eshitadigan quloqlar bo'lib qoladi. Ular bosadigan oyoq bo'lib qoladi. Yana bir hadisda shunday bayon qilinadi. Kimda kim mening do'stimga dushmanlik qilsa, u men bilan kurashishga tayyor bo'lsin deyman. Yana bir joyda shunday marhamat qilingan. Birov Alloh taolaning do'stiga hujum qilganda, Alloh taolo unga ona sher o'z bolasining tortib olinganida g'azablanib tashlanganidek tashlanadi. U zot alayhissalatu vassalam taqvoning ahamiyati hamda o'zlarining yuborilish maqsadini izohlab shunday deydilar: Alloh taolo bizni taqvoning maydoni bo'sh bo'lganligi uchun yuborgan, qilich ko'tarish uchun emas. Bu haromdir. Agar sizlar taqvodor bo'lsangizlar, barcha dunyo sizlar bilan birga bo'ladi. Demak, taqvoni paydo qilinglar. Aroq ichuvchi kishilar yoki aroq din bo'lagi bo'lgan kishilarning taqvo bilan hech qanday aloqasi bo'la olmaydi. Bu kishilar ezgulikka qarshi urushmoqdalar. Demak, agar Alloh taolo bizning jamoatimizni baxtli qilsa va ularga kuch-quvvat bersa, ular yomonliklarga qarshi urushadiganlar bo'lsa, taqvo hamda tahorat maydonida rivoylanadigan bo'lsalar, ana shu ulkan muvaffaqiyatdir. Bundan ko'proq hech narsa ta'sirchan bo'la olmaydi. Hozir dunyoning barcha dinlariga qaranglar. Haqiqiy maqsad bo'lmish taqvo umuman yo'qdir. Dunyodagi shon shavkatlari xudo qilib olingan, haqiqiy xudo esa yashiringan hamda haqiqiy xudo haqorat qilinadi. Ammo endi Alloh taolo o'zini tan oldirishni hamda dunyo uni bilib olishini xohlaydi. Dunyoni xudo deb bilgan kishi tawakkul qiluvchi bo'la olmaydilar. U zot alayhissalatu vassalam yana bizga nasihat qilib shunday deydilar: faqat quruq bayt qilib Alloh taolo ushlashidan saqlanmoqchi bo'lsalar, ular xatolikka yo'l qo'yishadi. Ularni nafslari aldamoqda. Qaranglar, shifokor qancha miqdorda dori ichirmoqchi bo'lsa, agar u shunchalik ichmasa, unda shifoni kutib turish befoydadir. Demak, Alloh taolaning g'azabidan saqlaydigan darajada tozalaninglar hamda taqvo ixtiyor qilinglar. Alloh taolo tavba qilguvchilarga rahim qiladi. Zero shunday bo'lmaganida dunyo ostin-ustun bo'lib ketar edi. Inson taqvodor bo'lganda Alloh taolo u bilan u va boshqalar o'rtasida farq qilib qo'yadi. Bizning jamoatimiz qo'rqishlari kerak. Kimda Alloh taolo xohlaganday taqvo bo'lsa, u qutqariladi. Alloh taolo bu jamoatni taqvo uchun qoyim qilgan. Zero taqvoning maydoni umuman bo'sh. Demak, yana bir Ramazonning hayotimizga kelishi Alloh taolaning Ramazon sizlarga keladi, toki sizlar taqvodor bo'lingiz deb marhamat qilishi hamda Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalamning Alloh taolo bu jamoatni faqat taqvo uchun qoyim qilgan deb aytishlari bizga katta mas'uliyatni, ya'ni har vaqt o'z ahvollarimizni sinab turishini yuklaydi. Bu Alloh taolaning o'zgacha marhamat kunlari. Biz bularda Alloh taolo bizdan xohlaganday o'zgartirishlarni paydo qilishga harakat qilishimiz kerak hamda o'z taqvo me'yorlarini oshirishga harakat qilishimiz kerak. So'ngra faqat Ramazon oyi bilan cheklanmay, bu narsalarni o'z hayotimizga tatbiq qilaylik. Alloh taolo bu ishlar uchun bizga kuch-quvvat ato etsin. Namozdan keyin men bir g'oyibona janoza namozini o'qitaman. Bu janoza Muhammad Husayn sohibning o'g'li Qodiyonlik darvesh Xoja Ahmad Husayn sohibnikidir. U kishi 2017-yilning 31-may kuni 92 yoshida vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Marhum 1926-yili
Qodiyonga yaqin Sikhmo nomli qishloqda tavallud topgan. Uning buvasi Hazrat Miya Imomdin sohib va buvasining ikki birodari Miya Nizomiddin sohib va Miya Xayruddin sohib Hazrat Masih Maud alayhissalomning sahobalari bo'lgan. Marhumning yoshligi nihoyatda qashshoqlikda o'tgan. 9 yoshida o'z oilasi bilan Qodiyonga kelib istiqomat qildilar. Sharoitlari sababli tahsil ola olmadi, ammo yoshligida o'qishga qiziqar edi. Mustaqil harakat qilib Qur'oni Karimni tilovat qilishni o'rganib oldi. Yana Qodiyonda Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhuning savol-javob majlislarida ishtirok etib, o'z bilimlarini oshirib olgan. Mamlakat bo'lingan paytda Hazrat Muslih Maudning chorloviga binoan ota-onalari bilan maslahatlashib, Qodiyonning o'zida qolishga rozi bo'lgan va darvishlikni ixtiyor qilgan. Jamoatda shunday vaqt ham kelganki, u paytda darvishlarga tirikchilik uchun maosh berishga mablag' bo'lmagan. O'sha paytda jamoatning sharoitlari ham cheklangan edi. Shunda ba'zi hunarmand darvishlarga sizlar Qodiyondan tashqariga chiqib, o'z ro'zg'oringizni tebratinglar deb aytildi. U kishi tikuvchilik hunarini bilar edi. Chunonchi 1953-yildan tortib 1962-yilgacha Janubiy Hindistonda istiqomat qilib, o'z ro'zg'orini tebratib yurdi. So'ngra Qodiyonga qaytib keldi. Sadr Anjuman Ahmadiyaning turli idoralarida xizmat qilishiga kuch-quvvat topgan. 1989-yili u kishi nafaqaga chiqdi. Jamoatga xizmat qilish bilan birgalikda Qodiyondagi Masjid-i Muborakning darvozasi oldida o'zining tiquvchilik do'konini ochib olgan edi. Namozlar va tahajjudga muntazam rioya qiluvchi, kamgap hamda go'zal axloqqa ega edi. 2005-yili Angliyadagi jalsa solonaga ham ishtirok etdi. Ikkinchi xalifaning davridan tortib 5-xalifalik davrigacha 4 tala xilofatni ko'rish nasib etgan. O'z ishini doimo o'zi qilar edi. Farzandlariga doimo xilofat bilan bog'lanishni tavsiya qilar edi. 1946-yili u o'z qarindoshlari ichida uylandi. Jamoat tomonidan ayollar Pokistonga yuborilsin degan buyruq bor edi. Shuning uchun u kishi o'z rafiqasini Pokistonga yuborib qo'ydi. Rafiqasining onasi g'ayri ahmadiy bo'lganligi uchun munosabatlari ham yaxshi emas edi. Shuning uchun ularning er-xotinlik rishtasi uzildi. Marhum 1953-yili ikkinchi marta Hyderabad Dakkandagi Hamida Begim nomli bir qizga uylandi. U kishi undan 4 qiz va bir o'g'il ko'rdi. O'g'li Xoja Bashir Ahmad Qodiyondagi Ta'limul Islom maktabining direktori bo'lib ishlamoqda. Uning bir qizi Salima Qamar sohiba Vakilul Ashotning o'rinbosari Nasir Ahmad Qamar sohibning rafiqasidir. Shuningdek, uning yana bir kuyovi Qodiyonda jamoatga xizmat qilmoqda. Uning qizi Nasir Ahmad Qamar sohibning rafiqasi shunday deb yozadi: "Otam ko'p fazilatlarga ega edi, duo qiluvchi, tabiati sodda, mehnatkash, ko'ngli ochiq, xilofatni nihoyatda sevguvchi va o'ta yuvosh inson edi. Turmushga chiqib, Ravvaga ketganimda men ozgina qayg'uda edim. Meni qayg'uli ko'rib, qayg'urmang, siz o'ta baxtlisiz. Siz har juma kuni xalifaning xutbalarini eshitasiz" dedilar. Masjidga borib, namoz o'qishga doimo e'tibor berib turar edilar. Bir necha yil oldin u falaj bo'lganligi sababli masjidga bora olmas edi. Doimo odamlarga men uchun duo qilinglar, Alloh taolo oyoqlarimga kuch ato etsin, men masjidga bora olay deb aytar edilar. Marhum ko'p fazilatlarga ega edi. Alloh taolo marhumning darajalarini yuksaltirsin. Kambag'alchilik hamda sharoitlarning keskinligiga qaramay qizlarini bakalavrlikgacha tahsil oldirdi. O'g'li ham magistraturani tamomlagan. Men aytib o'tganimdek, u kishi Ta'limul Islom maktabining direktori bo'lib ishlamoqda. Alloh taolo avlodlari va avlodlarining avlodlarini ham xilofat bilan sidq va vafo aloqasini o'rnatish uchun kuch-quvvat bersin. Marhum qilgan qurbonliklarini kelgusi avlodlari ham esda tutib tursinlar.
alloh taolo ularga jamoat bilan sidq va vafa aloqasini o'rnatib turishga kuch quvvat ato etsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.